Bu videoni qizlar ko'rmasin, o'tkazib yuborsin. Faqat щедрый bolalar uchun. Kech payt telefon qilib konturga chaqirganingizda nuqul ajnasiga tushadigan yaqin o'rtog'ingiz bor, o'sha insonga videoni hozirdan yuborib qo'ying. Yaqinim, sizga ishonaman, didingiz nozik. Siz tanlagan inson vaqt ajratishingizga, sovg'a salom berishingizga 100% arziydi. Bayram haftasiga nima sovg'a olsamligida o'ylanishga hojat yo'q. Tavsiyalarimni beraman, bemalol tanlab olish imkoniyati bor. Xo'p, birinchi soatlardan boshlaymiz. Adil Brandda женский soatlarda keng assortimenti mavjud. Narxlari 80 mingdan boshlab yuqoriga qarab ketadi. Kopiya, lyuks kopiya, original hamma varianti mavjud. Mana bunda chiroyli подарочный коробка larga solib beramiz. Aka, faqat soatni o'zini beramizmi? Oldiga bu narsa qo'shmaymizmi deydigan щедрый bolalar uchun очки lar alohida tema. Bizda taqinchoqlarimiz bor, bijuteriyalarimiz bor, sifatli, ranglari o'chmasligiga garantiya beramiz. Dizaynlar hammasini topish imkoniyati bor. Bundan tashqari kumush mahsulotlari bor. Probasi 925, Italiya va Turkiyada ishlab chiqarilgan, garantiyasini beramiz. Bizda brend sumkalar mavjud, коробочный, kopiya, lyuks kopiya variantlari bor, sifatiga javob beramiz. Eh, singlim, videoni ko'rmay desam ham ko'rib qo'ydingiz-u. Endi buni kimga jo'natishni o'zingiz hal qilasiz.